qanday inson orzu umid bilan yashaydi. Ularga erishishni bir so'z bilan baxt deb ataymiz. Afsuski, ayrim odamlar bu yo'lda nojo'ya qadam bosib, baxtsizlikka ro'baro keladi. Yengilroq xatoga yo'l qo'ygani o'zini o'nglab oladi, biroq kattaroq qadam tashlagani butun hayotini boshqatdan boshlashga majbur bo'ladi. Eng yomoni bu harakati bilan oilasi, yaqinlarini ham istirobga qo'yadi. Bugungi dasturimizda masaj niqobi ostida fohishalik xizmatlarini taklif qilgan ayol daliliy ashyolar bilan ushlandi. Avtomashina yuvish shoxobchasiga tashlab ketilgan Malibu yo'l transport hodisasiga uchradi. Masaj salonlaridagi yarim yalang'ochlar, ular nima ish bilan shug'ullanishadi? Tezkor tadbirlar davomida katta miqdordagi pirotexnika vositalari ushlab qolindi. Reyd tadbirlari yanada kuchaytiriladi. Shuningdek, dasturimizni ijtimoiy tarmoqdagi sahifalarimiz orqali ham kuzatib borishingiz mumkin. Ijtimoiy tarmoqqa joylashtirilgan reklama bo'yicha shakli mijoz ortidan yetib borgan tezkor tadbir ishtirokchilari massaj bilan shug'ullanuvchi salonga kirib borishdi. Bir nechta ayollar va erkak bo'lgan salonda voyaga yetmagan bola ham borligi ma'lum bo'ldi. Bundan tashqari massaj bilan shug'ullanuvchi ayollarning biri homilador. Qanaqa massaj turlari bor? Bo'ldimi? Shahvoniy xizmat ko'rsatmasligini bildirgan ayolga telefon orqali qilingan suhbat, aynan shu xizmat yuzasidan kelishuv yozuvi eshitildi. Oradan ko'p o'tmasdan o'zini salon egasi deb tanishtirgan ayol bir erkak bilan yetib keldi. Salon egasi tasvirchining faoliyatiga to'sqinlik qilishga tushdi. Biroz xavridan tushib olgach, salonda faqat ruxsat berilgan faoliyat bilan shug'ullanishini bildirib, o'zini oqlashga o'tdi. Intim xizmatlari yo'q deb imindan man etganman. Body tayski yo'q deb imindan man etganman. Faqat body tayski aniq ekiradim. Intim xizmatlari ekiradim. Yana nima bor degan ekanman? Yana nima bor? Intim xizmatlari ekiradi sizni fikringizcha. Intim qilsa intim xizmatiga kiradi. Body tayski yo'q, intim yo'q deb boshidan man etganman. Rushno raslableniya nima turiga kiradi? Men rushno raslableniya demaganmi ularga? Nima o'sha nimaga kiradi rushno raslableniya? Intim kiradimi? Shaxvoniy xizmat ko'rsatishga kiradi. Intimga kirmaydi. Shaxvoniy xizmat ko'rsatish degani o'rischalab intim xizmat. Ana ishtaqalarni chaqiring menga. Lekin massaj niqobi ostida fohishalik bilan shug'ullanuvchi xodimlari uning so'zini inkor etishiga to'g'ri keldi. Intim deb kimga aytibsizlar? Aytmaganmiz, intim bordi. Ruchun raslableniya bor dedingizmi, yo'q dedingizmi? Bor deganmi? Bo'ldi. Nima qilsam ekan? Brigada yetib, o'zini aralashtiramiz. Yetadim. O'zini og'zidan eshitganingiz? Endi men aralashtirmayman. Yetadim, o'zini og'zidan eshitganingiz? Yo'q, bu ham yetmaydim. Xolasizda qo'yib beraman o'zim. Fohishalik uchun berilgan pullar esa salon rahbarining yonidan chiqdi. Kim pulni oldi? Sizmi yoki ularmi? Sizdan? Davlat tarafidan berilgan pul 600 ming so'm pul. Xo'p, qaytarib bering. Shuni qaytarib bersiz kerak, kamerada xuddi shu 10 minglik pulni qaytarib berasiz. Nima deysiz? Ekib turasiz, men sizga aniq o'zim pullarimni. Oxir 963. Oxir 963. Nima deysiz? 963. 751. 611 932 934 007 Sodir etilgan huquqbuzarlik yuzasidan qonuniy chora ko'rish uchun salonda bo'lganlar ichki ishlar bo'limiga olib ketildi.
Avtomashinalarni yuvish shoxobchalarida ishlovchilarga ishonib topshirib ketiladigan transport vositalarini o'z boshimchalik bilan boshqarish oqibatlari haqida oldingi dasturlarimizda ham ma'lumotlar berib o'tgan edik. Navbatdagi holat Toshkent shahar Chilonzor tumanida yuz berdi. Spirtli ichimlik ta'sirida bo'lgan shoxobcha ishchisi Malibu rusumli avtomashinada sayr qilib qolgisi keldi, lekin uzoqqa bora olmadi. Ben bu kardeşliğime keçi tuğlan yakına mıydı? Bugün tuğlan yakına mı devam ettirdim. Az yine 100 gram yağı aldım. Böyle. İyi şu. Mali bu iki maşına geldi. Ucu, Moika'dan ucu apçık bölgen halatı mıydı? Burası sonra tokuş için hayra geldim. Rul getip kaldım. Yani bilmedim. Ben de ayıp oldum. Yok olsam rulde ayıp oldum. Bunu üstten haberim yok. Bu otken her şey şu ki, Malibu 2'nin misali uru aldım. Halat şu. Ne bu oluştan katıya nazar? Tak, bu çıkladı, bu ikanı egesi de aynen hatırladı, ayıp yok. Voqea joyiga yetib kelgan huquq-tartibot idoralari xodimlari holatni o'rganishdi. Xizmatimiz davomida Chinozor tumani Dumbord mahallasiga bir kelganman. 10-dekabr kuni bizlarga zayevga tushdi. 2-qator ko'chasidagi avtomoykada yuvuvchi bola spirtli ichimlik ichib olib, Malibu 2 rusumli mashinani avariya qilgani aniqlandi. O'shani mana fuqaroni olib, mana hozir yo'l patrul xizmat xodimlariga topshirildi. O'z boshimchalik oqibati shahobcha ishchisiga qimmatga tushadigan bo'ldi. Toshkent shahrida fohishalik va qo'shmachilik bilan bog'liq huquqbuzarlik, axloqsizliklarning oldini olish bu kabi faoliyat bilan shug'ullanuvchilarga qonuniy chora ko'rish maqsadida tashkil etilgan navbatdagi tezkor tadbirda massaj saloni niqobi ostida shahvoniy xizmatlar taklif etayotganlar aniqlandi. Shartli mijoz kirib borgan salonda bir nechta ayollar va erkaklar borligi ma'lum bo'ldi. Shundan so'ng tezkor guruh a'zolari holatga baho berish, huquqbuzarlikka nisbatan qonuniy chora ko'rish maqsadida o'rganish olib bordi. Ma'lum bo'lishicha salonda faoliyat olib boruvchi massajchi ayollar karantin talablariga amal qilishmayapti. Egniga maxsus ust bosh kiyish o'rnida yarim ochiq tungi kiyimda yurishdi. Shartli mijoz tomonidan berilgan pullardan sarflashga ham ulgurishdi. Ketdi qarang. 31.04. Yo'q. 07.86. Biz rasmlarimiz yo'q ekanmiz-ku. 07.86. Qatta rasm. Keyingi. 36. Men bilmayman, bu rasm o'zingiz rasm. Demak, 26.43. Ketdi. 02.76. Demak, hozir biz bergan 100 ming pul yo'q, ha? Demak, hozir 100 ming pulni ishlatib qo'yishgan. Bizlar bergan 100 ming pulni. Qaysi do'kondan ham chiqib oldingiz? Bo'lkachimiz. Hozir chaqiringda, biz nomerni beramiz. Bor bo'lsa pulni olib kelsam, shu yerdagi do'kondan chiqaring. Salonda bo'lganlarning shaxsiga aniqlik kiritish, sodir etgan huquqbuzarliklariga nisbatan hujjatlar rasmiylashtirish uchun ichki ishlar bo'limiga olib ketildi. Yangi yil shukuhi, bayram quvonchiga putur yetkazuvchi bu shovqin shu kunlarda qulog'imizga tez-tez chalinayotgani sir emas. Pirotexnika vositalarining noqonuniy aylanmasi ortidan har yili dunyo bo'ylab minglab yong'inlar sodir bo'ladi. Qanchadan-qancha insonlar kuyish jarohatini oladi va hattoki vafot etayotganlar ham kam emas. Ma'lumotlar ham bor, olasizlar. Ha, yaxshi. Bu yerdan yo'q ekan. Boshqachalari ham bor, ko'rsating. Ha, ko'rsating. Qanaqasidan kerak? Xamelon aslan? Uzumdan kerak. Uzum? Ha. Qanaqasi bor, bo'ladi? Ha, bo'ladi, zo'r ekan. Nabisi zo'r. Ha, mashinasidan. Salom olasanmi? Yo'q, yemang, xertamas. 15 mingga sotaman. Bilmayman. Uyingiz qayerda? Uyim nima joyda?
Uyun ne yapıyor Ali sen pırlı? Ha? Adem bir adam mı? Ha bir adam. Adem ne anlamadı mı sen pırlı? Adem pırlı bir tane. Bu çıkıyor alı şekerleri buldum. Maktab geldi. Respublikamiz bojxonachilari tomonidan pirotexnika vositalarining noqonuniy olib kirilishi va chek qo'yilishiga qaratilgan tezkor chora-tadbirlar muntazam davom ettirilmoqda. Shu bilan bir qatorda yoshlar o'rtasida ta'lim muassasalarida turli profilaktik tadbirlar ham o'tkazilmoqda. Hazırlaşmıyoruz. O'zimizga kerakli daftar chiqarib olishimiz mumkin. Ota-onamizga bergan pul, bergan pullarni yaxshi o'rinda ishlatishimiz kerak. Bunaqa pul olishimiz kerak emas. Hali ongu tafakkuri to'la shakllanmagan bolalarda pirotexnikaga qiziqish, moyillik bo'lishi tabiiy, lekin uning zararli oqibatlari haqida yotig'i bilan tushuntirilsa, bolalarni bu yo'ldan qaytarish mumkin, ammo kattalarchi? Olgandım şu satış maksadı, pul işleş maksadı, kagan işimden düşemeyim ben. Jizzax viloyatida bojxonachilar kelgusida sotish uchun ko'zlangan 2 turdagi 8400 dona petardalarni olib ketayotgan fuqaroni to'xtatib qolishdi. Andijon viloyati bojxona boshqarmasi tezkor tuzilmalari tomonidan huquqni muhofaza qiluvchi boshqa idoralar vakillari bilan hamkorlikda Asaka tumanida o'tkazilgan tezkor tadbir davomida avvaldan kuzatuvga olingan fuqaro o'zi boshqaruvidagi Spark'ga ortilgan 54 million so'mlik 108 dona salyutlarni sotishga uringan vaqtida to'xtatib qolindi. Toshkent viloyati bojxona boshqarmasi tezkor tuzilmalari tomonidan huquqni muhofaza qiluvchi boshqa idoralar vakillari bilan hamkorlikda O'rta Chirchiq tumanida o'tkazilgan tezkor tadbir davomida avvaldan kuzatuvga olingan shaxs boshqaruvidagi Damas to'xtatilib, belgilangan tartibda ko'zdan kechirildi. Natijada mazkur transport vositasiga 48 ming dona petarda va 288 dona salyutlar ortilgani aniqlandi. Ularning umumiy qiymati esa 38.4 million so'mni tashkil qilmoqda. Qashqadaryo viloyatida bojxonachilarning Qarshi shahrida o'tkazilgan hamkorlikdagi tezkor tadbir davomida avvaldan kuzatuvga olingan shaxs o'zi boshqaruvidagi Matiz avtotransport vositasiga ortilgan 14400 dona pirotexnika vositalari sotmoqchi bo'lgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan to'xtatib qolindi. Samarqandda fosh etilgan bu kabi holatda esa tezkor kuzatuvga olingan fuqaroning Lacetti rusumli transport vositasida 11428 dona pirotexnika vositalari borligi aniqlandi. Bugun ijtimoiy tarmoqlar va internet rivojlangan bir zamonda pirotexnika vositalarini pullash uchun endi ko'zdan pana joyni izlashga ham hojat yo'q. Facebook, Instagram, Telegram va yana ko'plab ijtimoiy tarmoqlar orqali pirotexnika vositalarini pullashga, mijozlarni izlab topishga qaratilgan ko'plab sahifa va kanallar tashkil qilingan. Biz hozir ularning ayrimlari bilan muloqotga kirishga urinib ko'ramiz. Sizga tavar emas birovlar ko'p shunga ham kuzda olib bo'lchamiz. Karobkani.
Pirotexnika vositalarining noqonuniy aylanmasiga doir yirik holatlar Farg'ona viloyatida ham qayd etildi. Viloyat bojxonachilarining Milliy gvardiya xodimlari bilan hamkorlikda o'tkazgan tezkor tadbirlari davomida avvaldan kuzatuvga olingan fuqaro boshqaruvidagi Cobalt avtomashinasi Qo'qon shahrida to'xtatilib ko'zdan kechirildi. Natijada avtomashina yukxonasi va salonida noqonuniy yo'llar orqali olib kirilgan salkam 66 million so'mlik 258 500 dona petardalar ortilganligi aniqlandi. Quvasoy shahrida o'tkazilgan tezkor tadbirda esa fuqarolardan birining xonadoni belgilangan tartibda ko'zdan kechirildi. Natijada bu yerda xorijda ishlab chiqarilgan ammo bojxona rasmiylashtiruvidan o'tganligini tasdiqlovchi hujjatlari bo'lmagan salkam 336 million so'mlik 12 turdagi 215 000 donadan ziyod pirotexnika vositalari borligi aniqlandi. Buni bilganimda men buni tushirmasdim. Bundan mazkur shaharda kuzatuvga olingan yana bir haydovchi esa o'zi boshqaruvidagi Cobalt avtotransport vositasida hovlilardan biriga yashirinishga va mashinani tashlab qochishga urindi. Bu esa bejiz emas ekan. Sababi mazkur avtomashinada ham ushbu xonadonda ham qiymati salkam 227 million so'mlik 7 turdagi 213 806 dona pirotexnika vositalari borligi aniqlanib, ashyoviy dalil tariqasida olindi. Farg'ona viloyati bojxona boshqarmasi tezkor tuzilmalari Milliy gvardiya va davlat xavfsizlik xizmati chegara qo'shinlari harbiy xizmatchilari bilan hamkorlikda Bag'dod tumanida o'tkazilgan tezkor tadbirda fuqarolardan biri boshqaruvidagi Isuzu yuk avtotransport vositasi belgilangan tartibda ko'zdan kechiriladi. Natijada avtotransport yukxonasida xorijda ishlab chiqarilgan ammo bojxona rasmiylashtiruvidan o'tganligini tasdiqlovchi hujjatlari bo'lmagan 139 million so'mlik 3 turdagi 376 000 dona pirotexnika vositalari borligi aniqlandi. Ushbu holatda yukxonada 41 dona televizorlar ortilgani ham aniqlandi. Tezkor tadbir davomida yuklar olib chiqilgan xonadon ko'zdan kechirilganida bu yerda ham 24 dona televizorlar saqlanayotganligi aniqlandi. Qizig'i shundaki, qiymati 245.5 million so'mni tashkil qiluvchi mazkur televizorlar biror bir savdo belgisi bilan nomlanmagan. Xuddi shu kabi holat Davlat bojxona qo'mitasining kontrabandaga qarshi kurashish bosh boshqarmasi tomonidan ham fosh qilindi. Davlat bojxona qo'mitasi tezkor tuzilmalari tomonidan ushlab qolingan pirotexnika vositalari orasidagi mana shu birgina salyutning o'zi shu kecha kunduzda o'rtacha 400-500 AQ dollarini tashkil qiladi. O'ylab qolasan kishi. Masalan, ushbu salyutning lahzalik zavqi bor yo'g'i 10-15 daqiqa davom etadi. Lekin bu peshona terimiz bilan topilgan 4-5 million so'm atrofidagi mablag'ni ko'kka sovurishga arziydimi? Siz tasvirda 14 turdagi 9231 dona pirotexnika vositalarini ko'rib turibsiz. Ularning umumiy qiymati esa 500 million so'mni tashkil qilmoqda. Mazkur holatda ham yuk avtotransport vositasiga biror bir savdo belgisiga ega bo'lmagan 83 dona televizorlar ortilganiga guvoh bo'ldik. Buning esa o'ziga xos sababi bor. Siz ko'rib turgan mana bu televizorlar qachon va qayerda ishlab chiqarilganligi ma'lum emas, chunki ularning bojxona rasmiylashtiruvini va sifatini tasdiqlovchi hujjatlarning o'zi yo'q. Va afsuslanarli jihati shundaki, bunda iste'molchilarning huquqlari qo'pol tarzda poymol qilingan. Ya'ni siz mana hozir bu yerda dunyoga mashhur brendlarning uy sharoitida ko'paytirilgan yorliqlarini ko'rib turibsiz. Qonunbuzarlar istalgan televizorga istalgan savdo belgisining nomini qo'yib, xaridorlarni aldash bilan shug'ullanishgan. Mavzuga qaytamiz. Joriy yilning o'tgan davri mobaynida davlat bojxona xizmati organlari tomonidan fosh qilingan 160 ga yaqin bojxona qonunbuzarlik holatlarida 4 million 458 000 donadan ziyod pirotexnika vositalarining noqonuniy olib o'tilishi oldi olindi. Ushlab qolingan pirotexnika vositalarining umumiy qiymati 3 milliard so'mdan oshib ketdi. Bu kabi vositalarning noqonuniy muomalasiga chek qo'yishda faqatgina huquqni muhofaza qiluvchi idoralarning o'ziga mas'uliyatni yuklab qo'yish bilan ish bitmaydi. Jamiyatning faol a'zosi sifatida bu illatga qarshi kurashni har birimiz eng avvalo o'zimizdan boshlashimiz kerak. Hozirda yuqoridagi barcha holatlar yuzasidan bojxona tekshiruvlari va surishtiruv harakatlari davom ettirilmoqda. Biz uchun barcha imkoniyat bo'lgan
Hozirgi davrda fuqaro qaysi faoliyat bilan shug'ullansa, o'ziga tegishli bo'lgan qonunlar haqida doimo xabardor bo'lib turishi o'zi uchun ham, jamiyat uchun ham foydali. Dasturimizning keyingi sonlarini ham kuzatib boring, xulosa qiling, uning ishtirokchisiga aylanib qolishdan saqlaning. Shuningdek, dasturimizni ijtimoiy tarmoqdagi sahifalarimiz orqali ham kuzatib borishingiz mumkin.